Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Ha, o'sha yerda o'tir, o'sha yerda o'tir, o'sha yerda. Nima gap? Sanga ham ideya kerakmi? Ha, ideya kerak edi. Xo'sh. O'zbek bo'lmoqchiman. Oo, yaqin yo'l tanlabsan-ku. Butun hayotingda odamlar nima deydi deb o'tqizishga tayyormisan? Nimaga unaqa deyapsiz? Unda eshit, jiyan. Tug'ilding. Mayli, endi bog'cha bilan роддом tanlash huquqing yo'q. Uydagilaring xohlagan maktabga borasan. Bitirding. Uydagilaring xohlagan o'qishga topshirasan. Uydagilaring xohlagan ishga kirasan. Onang xohlagan qizga uylanasan. Agar qiz bola bo'lganingda, dadangning eng yaqin o'rtog'ini o'g'liga erga tekkan bo'larding. Keyin o'zi 2000 dollar puling bor. Bir 35 ming dollarga to'y qilasan. Itdan bir suyak qarz bo'lasan. Keyin u qarz to'lash kerakmi? To'lash uchun nima qilasan, jiyan? Rossiyaga ketasan. Rossiyada itday ishlaysan, kelasan. Bolali bo'lasan. Bolangni otini ham apang bilan dadang qo'yadi. Keyin anavi 3 kunlik bolaga yo Mers, yo Rolls gaplashib, роддом dan olib chiqishing kerak. To'g'rimi? To'g'ri. Keyin bolangni xuddi o'sha o'zing katta bo'lgan shablon bo'yicha kattartirasan. Chunki sen otangdan psixologik travma olgansan yoshligingda. Sen ham bolangni tajriba quyonchasi qilib, xuddi mana shunday katta qilasan. Keyin endi bo'ldi, mana og'zim oshga yetdi, men ham bir bolam rohatini ko'raman deb yashayman degan payting, где-то shu 55, 56, vallohu a'lam, mana shu yoshlar atrofi, mana Rossiyada ishlab kelganda oyog'ingdan zakcha o'tib ketgan bo'ladi-da. Keyin shu belingdanmi, shu qayeringdan, почка ngdanmi rak bo'lgan bo'lasan-da, o'lasan, jiyan. Butun hayoting odamlarni rozi qilish bilan o'tib ketadi. Mana shu narsalarga tayyor bo'lsang, o'zbek bo'lsang bo'ladi. Tushunyapmanmi? Xayr, salomat bo'ling.